Salom do'stlar, sizlarni Dahshat MMA kanali hozirgi video UFC MMA olamidagi oxirgi xabarlar haqida gaplashamiz. Albatta, video sal kechroq chiqmoqda, shu sababdan bitta dahshat like bosing. Bundan tashqari, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Men bo'lsa boshladim do'stlar. Video AdjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirgan ingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm beriladi. UFC'deki vazn sobiq chempion Daniel Cormier Conor qaytishi uchun Justin bilan jang juda ham zo'r ekanligini aytib o'tdi. Justinga ejo oyoq bilan ko'p zarbalar beradi. Conor uchun bu yaxshi jangmi, ya'ni uni oyoq operatsiya bo'lganini hisobga olsak, bu haqda gapirish qiyin. Conor chapaqay, Justinda bo'lsa klassik stoyka. Bu degani Gage ikki tomonlama zarbalar bera oladi va shu sababdan travma olgan oyoqni yo'q qila oladi. Shunga Conorga bu jang to'g'ri keladimi? Bilmadim. Albatta, muxlis sifatida men bu jangni ko'rgan bo'lardim. Ammo McGregor uchun bu yaxshi jangmi? Ya'ni bunday katta travmadan qaytgandan keyin. Ammo nima bo'lsa ham Conor qaychi dunyoga yoqadi deb aytib o'tdi Daniel Cormier. Justin Gage'ning o'zi ham bu jangga rozi bo'lgandi. Bundan tashqari Conor McGregor murabbiy bu jang kengil boshki bo'lishini tasdiqlagandi. Albatta do'stlar, bu narsa haqida o'ylab ko'rganmidingiz? Haqiqatan ham Justin Gage eng qattiq low kicklarni uradi va Conor oyog'i bilan bu jang bo'lsa nima bo'lishi mumkin? UFC Insider Ariel Helwani Hamzat va Colby jangi UFC qilmoqchi bo'lgan jang ekanligini aytib o'tdi uning gaplari. Menda ma'lumot borki, UFC Colby va Hamzat jangini qilishmoqchi. UFC buni Kevin Holland va Hamzat Chimaev jangidan oldin qilishmoqchi bo'lganlar. Ammo unda hozir sud ishlari bo'lmoqda, ya'ni Jorge Masvidal bilan. Bundan tashqari hali ham bu ish tugamadi. Colbyda asosiysi hozir sud ishi va bu narsani UFCga aytdi. Ammo Hamzat o'zining pozitsiyasini aniq qilib bergan. Hamzatning gaplariga ko'ra, u Kevin bilan jangdan keyin titulga jang qiladi va bu narsaga hech kim shubhasi bo'lmasligi kerak ekan. Bundan tashqari chempionlik vaznini qila olishni isbotlamoqchi. Chunki kamarga jang qilsa, vaznga oid hech qanday savollar bo'lishi kerak emas. Costa bilan o'rta vazndagi jang keladigan bo'lsak, afsuski Hamzat tomonga bu yoqmagan. Ya'ni Costa bilan jangni ular inkor qilganlar. Bundan tashqari Costa bunga arzimas ekan. Chunki oxirgi 3 ta jangidan 2 tasida mag'lub bo'lgan deb aytib o'tdi Ariel Helwani. Bu paytda Hamzat Chimaevga mag'lub bo'lgan Gilbert Burns bo'lsa, Hamzat vazn qila olmaganiga fikr bildirdi. Men o'ylaymanki, yarim o'rta vaznda qoladi. Men bilaman, ko'pgina jangchilar o'rta vaznga ko'tariladi deganda juda ham xursand bo'ldilar. Ammo u bizni vaznda qolishni xohlayman. Men o'ylaymanki, buni qilsa bo'ladi. U faqatgina qat'iyatni va diyetani ushlash kerak. Hattoki bu yerda gap qat'iyatda emas. Agar shartnoma imzolagan bo'lsang, bu narsani qabul qilishing kerak, chunki sen erkaksan. Men o'ylaymanki, u juda yosh. Uning atrofida katta xayb. Menda vazn qilish bilan muammolar bo'lgani uchun ikkita jangda mag'lub bo'lgandim. Ammo men baribir ham vazn qilganim tushunmoqdamisiz? Bilmadim, ulg'ayish kerak va yaxshi odamlar bilan o'zini o'rashish kerak deb aytib o'tdi Gilbert Burns. Do'stlar, Gilbert Burns gapini kimga o'xshatdingiz? Albatta, Habib ham xuddi shunday aytgan, ya'ni Hamzat o'zini yaxshi odamlar bilan o'rashish kerak degandi. Albatta, Hamzatni va Gilbert Burns menejeri bitta, ya'ni Ali Abdulaziz. Shu sababdan do'stlar, o'zingizlar hammasini tushunishingiz mumkin. Ali Abdulaziz nafaqat jangchilarni Twitter'iga, balki ular nima deb intervyu berishlariga ham aralashsa kerak. Chunki esingizda bo'lsa, 2 yil oldin Makhachev intervyu ham bermas edi va trash-talk ham qilmas edi. Hozir u qanday gapirishiga qarang. Do'stlar, bu haqda o'zingizning fikringizni bildiring. Aynan shu haqda pastda suhbatlashamiz. Do'stlar, bugungi yetkazmoqchi bo'lgan xabarda shu edi. Kechroq chiqdi, bitta dahshat like bosing. Yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Hammalarga katta rahmat.